Assalomu alaykum. Mana ko'rib turganlaringiz, denovimizda yangi qurilayotgan 16 etajga domlar. Hali to'liq bitgani yo'q, lekin qurilish davom etyapti. Mana bu pastida mana shu beton mana shu yerda o'zida qurilyapti, ya'ni betondan qilinyapti uylar. Hozir men shoh bekatda turibman, ya'ni yangi bozor diyonida mana yo'llar qurilish davom etyapti. Yo'l kengaytirilyapti. Ana bu tarafta yangi bozor boshlanib ketadi bu tarafga. Mana bu tarafta avtosalon va mana orqada mana shu atrofda yangi masjidimiz quriladi, Xudo xohlasa boshlanyapti. Juda katta masjid bo'ladi. 10 ming o'rinlik qilib qurilyapti, planlashtirilgan. Mana yangi most qurilyapti poyezd ustidan o'tishga. Yo'l mana buni hamma taniydi adashmasam, denovlar. Mana shu denovda o'zgarishlar bo'lyapti sekin sekin. Hali avtosalon ham, xo'p, bu yerda mashina bozor ham hozircha joyida turibdi, lekin ular ham ko'chishi kerak. Mana bu Stenka, yangi bozorda Stenkasi kattagina qilingan. Mana domlar, hali bunlarni ham nasib Xudo xohlasa olamiz. Oldiga borib fonli tariflarini qilib ko'rsatib o'taman. Mana shunday. Bu tarafda yo'l qisqa edi, mana shu yangi bozor yo'li. Bu yerdan burilgandan keyin qisqa edi. Juda tor edi, aniqrog'i. Shuni kengaytiriladi. Nasib Xudo xohlasa mana most bitgandan keyin davom etadi. Yo'l ham ancha kengayadi. O tarafta yana bozorlar, do'konlar, ki masjid ham bo'ladi, katta masjid. Mana ko'priga ham ancha narsa bitib qoldi. Mana shunday. Bugungi sana hop 2021-yil 22-noyabr sanasidagi vaziyat, ya'ni ko'rinishi denovda.